Assalomu alaykum, Zarif Craft obunachilari. Mana yana bir obyektimizda, Xudo xolasa, eski навес ini buzib, o'rniga yana qo'shimcha qilib, mana shu tomonga ferma to'qib, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Hozir mana buzish jarayoni ketilyapti. Turganinglarda ushbu obyektimizda mana shu eski fermalar olib tashalib, bu tomonga qo'shilgan holatda G shaklida deydimi, shunaqa qilib ulab, chiroyli qilib yopib beramiz. Ish jarayonlarini keyingi videolar orqali sizlarga ulashib boramiz. Like bosish, подписка bosishni unutmanglar. Qo'llab-quvvat